Inson ongini kompyuterga yuklash mumkinmi? Agar siz ma'lumot sifatida abadiy yashay olsangiz-chi? O'sha versiya hamon siz bo'ladimi? Yoki shunchaki o'zini siz deb o'ylaydigan nusxami? Bu endi faqat ilmiy fantastika emas. Bu zamonaviy ilm-fan javob topishga urinayotgan eng jiddiy savollardan biridir. Ongni yuklash deganda nimani tushunamiz? Ongni yuklash miyangizni kompyuter ichiga ko'chirish degani emas. Bu sizni siz qiladigan hamma narsani nusxalash degani. Xotiralaringiz, shaxsiyatingiz, fikrlaringiz, qarorlaringiz. Nazariy jihatdan, agar biz miyangizdagi har bir neyronni va har bir bog'lanishni xaritalay olsak, uni raqamli shaklda qayta yaratishimiz mumkin bo'lardi. Bu g'oya butun miya emulyatsiyasi deb ataladi. Inson miyasida taxminan 86 milliard neyron bor. Har bir neyron minglab boshqa neyronlar bilan bog'lanadi. Bu esa sinapslar deb ataladigan trillionlab bog'lanishlarni hosil qiladi. Har bir fikr, xotira va hissiyot shu bog'lanishlarga bog'liq. Ongni yuklash uchun biz bularning barchasini qayd etishimiz kerak bo'ladi. Faqat tuzilmani emas, balki faoliyatni ham. Har bir elektr signali, har bir kimyoviy o'zaro ta'sir nihoyatda aniq darajada yozib olinishi kerak bo'ladi. Biz miyani xaritalay olamizmi? Olimlar bunga harakat qilishmoqda. Miyani xaritalashga qaratilgan loyihalar, ya'ni Connectum tadqiqotlari, neyron bog'lanishlarning batafsil xaritasini yaratishni maqsad qiladi. Hozirgacha biz juda oddiy organizmlarning butun nerv tizimini muvaffaqiyatli xaritalaganmiz. Ammo buni inson miyasiga qo'llash butunlay boshqa darajadagi muammo. To'liq inson konnektumini yaratish hozirgi imkoniyatlardan ancha yuqori bo'lgan ulkan ma'lumot hajmini talab qiladi. To'liq ongni yuklash hali ham nazariy g'oya bo'lib qolmoqda. Ammo bugungi kunda muhim bir narsa allaqachon sodir bo'lmoqda. Elon Musk asos solgan Neuralink kabi kompaniyalar miya kompyuter interfeyslarini ishlab chiqmoqda. Bular miyaga joylashtiriladigan juda kichik chiplardir. Bu qurilmalar allaqachon odamlarga kompyuterlarni faqat fikr orqali boshqarish imkonini bermoqda. Bu ongni yuklash emas, ammo bu inson miyasini bevosita mashinalarga ulash yo'lidagi birinchi haqiqiy qadamdir. 2013 yilda Blue Brain Project muhim natijaga erishdi. Olimlar kalamush miyasining juda kichik bir qismini simulyatsiya qilishdi. Butun miyani emas, faqat kichik bir bo'limni. Ammo bu neyron xatti-harakatlarni raqamli tarzda qayta yaratish mumkinligini ko'rsatdi. Bu ong emas edi, ammo bu simulyatsiya qilish mumkinligining isboti edi. Miya shunchaki mashinami? Agar miya butunlay fizik bo'lsa, unda nazariy jihatdan uni nusxalash mumkin. Ammo bu yanada chuqurroq savolni keltirib chiqaradi. Ong nima? U shunchaki neyronlarning faollashuvi natijasimi yoki undan ham ortiqroq narsami? Biz subyektiv tajriba, ya'ni anglash hissi, fizik jarayonlardan qanday paydo bo'lishini hali to'liq tushunmaymiz. Bu ongning qiyin muammosi deb ataladi. Nusxami yoki davomiylikmi? Buni tasavvur qiling. Miyangiz mukammal tarzda skaner qilindi. Sizning raqamli versiyangiz kompyuter ichida uyg'ondi. U sizning hayotingizni eslaydi. U siz kabi gapiradi. U o'zini siz deb ishonadi. Ammo asl siz hali ham shu yerdasiz. Qaysi biri haqiqiy? Agar asl siz vafot etsangiz, nusxa sizga aylanadimi? Yoki u boshidanoq shunchaki nusxa bo'lganmi? Bu ongni yuklashdagi eng katta falsafiy muammolardan biridir. Raqamli abadiylik bu haqiqatmi? Ma'lumot sifatida abadiy yashash g'oyasi ko'pincha raqamli abadiylik deb ataladi. Nazariy jihatdan raqamli ong tanasiz mavjud bo'lishi mumkin. Uni cheksiz marta nusxalash mumkin. U biologik miyalardan tezroq ishlashi mumkin. Virtual olamlarda yashashi mumkin. Ammo u apparat vositalarga, serverlarga va energiya tizimlariga bog'liq bo'ladi. Sizning hayotingiz mashinalarning ishlashda davom etishiga bog'liq bo'lib qoladi. Krionika, kelajakni kutish. Ba'zi odamlar texnologiyani kutib o'tirmayapti. Ular o'limdan keyin tanalarini yoki faqat miyalarni muzlatib qo'yishmoqda. Bu jarayon krionika deb ataladi. G'oya oddiy.
Miyani hozir saqlab qolish, keyin esa texnologiya rivojlanganda uni qayta tiriltirish. Buning ishlashiga hech qanday dalil yo'q. Ammo bu odamlar ongni saqlab qolish g'oyasiga qanchalik jiddiy qarayotganini ko'rsatadi. Texnologik cheklovlar. Hatto biz har bir neyronni skaner qila olsak ham, baribir muammolar qoladi. Ma'lumotlarni saqlash, ulkan miqyos, hisoblash quvvati, neyron kimyosini tushunish, dinamik miya faoliyatini qayta yaratish. Miya statik emas, u doim o'zgarib turadi. Uni bir marta yuklash, uning keyinchalik qanday o'zgarishini aks ettirmasligi mumkin. Biz bunga qachondir erisha olamizmi? Ba'zi olimlar bu bir necha asr ichida sodir bo'lishi mumkin deb hisoblaydi. Boshqalar esa bu hech qachon mumkin bo'lmasligi mumkin. Chunki biz ong haqida qandaydir fundamental narsani tushunmayotgan bo'lishimiz mumkin deb ta'kidlashadi. Texnologiya rivojlanmoqda, ammo simulyatsiya va haqiqiy tajriba o'rtasidagi farq hali ham juda katta.